Usta aka, уголок larimiz nechi puldan bo'lyapti? Уголок larimiz mana 6,5 milliondan sotilib turgan уголок larimizni 6 milliondan, 7 fason, 430 ga 230 размер lari. Mana xohlasa, mana yostiqchali fasonimiz 6,5 million so'mdan, mana jupiga olganga mana 6,5 milliondan ketdi mana. Bonusiga nima bo'lyapti, bonusiga, hayitga? Oshxona уголок i bonusiga ketdi. Опа, ana молодец. Mana shu ikkita divanimiz, 7 fason, 6,5 millionlik divanimizni olgan odamga bonusiga mana bunaqa oshxona уголок larimiz, mana qani, ko'raverasiz, mana bonusiga. Уголок lar. Mana bular ichini ham ko'rsatib ko'ramiz. Bonus a? Mazza emasmi bu? Mana tanlab olishga. Bir so'm pul olmaymiz unga. U pul qo'shilmaydi, usta aka. Qo'shilmaydi. 6,5 milliondan ikkitani olib ketsa, ikkitani bonusiga bitta кухонный уголок. Кухонный уголок. Stoli komplekt holatida. Faqat hayit nimasiga? Faqat hayit, hayitga. 3 kun 3 hayit, kun hayit. 3 kun, o'sha 3 kun ichida kelganga shu bonus, shundan shu bonus tariqasida shuni beramiz. Vo, молодец. Bosish kerak, og'alar, bosish kerak. Bunaqa bonus bo'lmaydi. 7 fason. Fasonimizni ham ko'ryapsizlar, oxirgi model. 8,5 million kam bor deb 7,5 millionga sotilayotgan narsa. Hayitga bonus bo'lib ketdi ana. Bunisini ham ko'rsatib qo'yamiz, a. Narigisini ola, xohlasa narigisini olsin. Ha. Xohlasa bunisini olsin. Xolasa bu fason. Xolasa Istanbul 2 fasoni. Ikkitasini olganga bitta кухонный уголок bonus, подарка. Ikkitasini olsa, bitta кухонный уголок, shuni kelib кухонный уголок ni ham xohlaganini tanlab olaveradi. 2 metrga 1,65 размер i. Kutib qolamiz, kelaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Buvayda tumani Qo'ng'irotdagi yangi jahon bozori bo'lyapti mana. Usta akamizni ko'rib olasizlar, tanib olaverasizlar. Nomerlarni pastda qo'yib qo'yamiz.